ketyapti o'rtoqlar. Ilm bu sizga berilgan saboqlar bular pul bilan o'rtoqlar o'lchanmaydi. Bu nisbiy. Mana misol uchun o'quv kurslarida sizlar ma'lum bir to'lov asosida ta'lim olasizlar. Bu degani o'qituvchiga sizga o'qituvchi sentyabrdan keldingiz. Deylik avgustgacha bitta fanni deylik mukammal o'rgatdi. Siz yillik to'lovlarni qilgansiz. Ayrim tushunchasi past insonlar shunaqa fikr bo'ladi. Men to'lovni qilib qo'ydim. Mani qarzdorlik joyim yo'q. O'rtoqlar ilm pul bilan o'lchanmaydi. Siz menga butun boshli 10 ta uchastkangiz bo'lsa, yo'q 20 ta mashinangiz bo'lsa ham ketirib qo'ysangiz ham bu ilmni siz oqlay olmaysiz. U pul bilan o'lchanmaydi. Bu nisbiy narsa. O'qituvchini ham bola chaqasi borligi uchun ma'lum bir summa aytiladi, bu ham nisbiy. Aslida ilm bunday narsalar boyliklar bilan o'lchanmaydi. Buni o'lchab ham bo'lmaydi. Dunyodagi jami boylikni olib keling, baribir qarzni ado qila olmaysiz. Ota-ona oldidagi qarzni, ustoz oldidagi qarzni. Ustoz shogirdchilik, ustozga bo'lgan hurmat bu juda ham keng ma'nodagi tushuncha. Ustozini hurmat qilgan inson ertaga o'zi ham ustoz bo'ladi va unga ham xuddi shunday hurmatga nima bo'ladi, erishadi. Chunki sen qanday bo'lsang, olam senga shunday deydi-ku. O'sha uchun biz ustozlarimiz qancha hurmat qilsak, ertaga siz ham xuddi shunday ustoz bo'lasiz. Ustozini avaylagan, hurmat qilgan inson hech qachon kam bo'lmagan ekan. Masalan, meni tayyorlab, masalan, ashingizga kirishimda sababchi bo'lgan ustozimni har doim eslayman, sizlarga aytaman. Butun umr o'sha kishidan minnatdorman, ertaga farzandlarimga, hammaga aytaman, shu ustozdan oldidagi qarzimni ado qila olmayman deb o'ylayman-da men. Masalan, biz ham kurs to'lovini bergan qarzimiz yo'q. Bundan qarasa bu tomondan, to'lov tomondan, lekin insonlik tomondanchi. Insonlik tomondan. O'sha inson menga o'sha deylik kimyoni o'rgatdi, biologiyani o'rgatdi. U kishi orqali sizlarga biz kimyo biologiya o'rgatganimizga sababan boshlab u kishi. U kishi menga, men sizlarga, ertaga sizlar boshqalarga. Tushunasizmi? Shundan yuksalamiz. Yaxshi ham insonlar orasida shu narsa borki, ilmni o'rganish va boshqalarga tarqatish. Bu masalan aytadiki, bir ilmni egallasang, uni hech kimga bermasang, ilm olsang amal qil, amal qilmasang uni zahar bil deydi. Inson bir noyobroq bir narsani o'rgandi. U hech kim bilmaydigan bir sirlarni bildi, lekin u narsani hech kimga o'rgatmasdan ertaga o'zi o'lib ketsa, sir-sirligicha qolib ketadi. Uni yosh avlodga o'rgatish kerak. Shundan ximiya rivojlandi, biologiya fani rivojlandi, din rivojlandi, hamma narsa rivojlandi. O'rganamiz, o'rgatamiz. Ertaga kelamiz, ketamiz. Boshqalar bilganlar boshqalarga o'rgatadi. Shu tariqa xuddi estafeta tayoqchasini yugurib keladi, nima qaysidir joygacha keladi, beradi, boshqasi yugurib ketadi-ku. Shunga o'xshash narsa bu dunyoga kelish, yuqoriga aytdim-ku, o'sha o'limga qo'yilgan birinchi qadam. Nima bunaqa deyiladi? Chunki siz uji yo'lga kirdingiz degan, o'sha zinaboyadan iborat edik-ku. Zinani ham qachondir oxiri bo'ladi. Oxir bo'ladi. Siz chiqib boryapsizmi? Oxiriga yaqin boryapsiz degan. To'xtasangiz masofa bir xil bo'ladi. Orqaga qaytishga afsuski yo'l yo'q. Hayotda zinadan orqaga qaytib bo'lasiz-ku. Lekin hayot zinasida orqaga yo'l yo'q. Chunki siz 18 yoshdasiz. Bitta orqaga 16 yoshga tushib qolmaysiz. To'xtamam tura olmaysiz lekin. To'xtab tursangiz ham umringiz o'tadi baribir. Yoshingiz o'tadi. Bugun soatga qarab tursangiz ham baribir ertaga yangi kun kirib keladi. Har bir kun masalan umrni har bir insonning umri necha bir kundan iborat? Necha bir ming kundan iborat masalan. Har bitta kuningiz bitta minus ketdi. Vaqt shunday narsaki, bir olim aytgan ekan, bir yozuvchi aytgan ekanki, vaqt o'z o'rnida shunday bir bebaho narsaki va shu bilan barobarda eng arzon narsa ham. Masalan, qadriga yetgan odam vaqtini juda bebaholigini biladi. Yetmagan odam bekorga o'tiraveradi. Vaqt o'tiraveradi. Men asosiy diqqat e'tiborimni umrni mazmuniga qaratdim. Har bir inson o'ylash kerak. O'qish, o'qish, o'qi deymiz, mayli bu ham bir narsa, lekin aslida o'zi har bir inson o'ziga savol berish kerakki, xo'p, men dunyoga keldim. Mana shu dunyoga kelish baxti menga nasib etibdi. Xo'p, men nima qilyapman? Mani o'z rejam nima? Men o'zi kimman? Men o'zi kimman? Men aslida kimman? O'zi mendan kimlar nimalar kutyapti? Mani majburiyatlarim nima? Men ota-onam uchun nima qilib bermoqchiman? Aka-ukalarim uchun, mahallam uchun, viloyatim uchun, davlatim uchun nima qilmoqchiman? Buning uchun nimalar qilishim kerak? Hozir qilayotgan yo'lim, qilayotgan xatti-harakatlarim to'g'rimi? Har qadamda o'ylash kerak inson qadamini. Masalan, to'g'ri bo'lmasa nimaga noto'g'ri? Nimaga bu noto'g'rilikni bilib turib shu yo'ldan yuryapman yana? Demak, inson o'z ruhiyatini hal qilib olmagan. Har bir insonning ichki meni bo'ladi deb aytaman-ku. Ichingizda
ishingizda ichki meningiz bor, ruhiyatingiz bor, o'sha ertalab 6 da uyg'onaman deb shart qilib uxladingiz. Demak, siz 6 da uyg'ona olmadingiz. Demak, siz hali organizmingizga xo'jayin emas. Siz organizmingizni bo'ysundira olmagan insonsiz.